Dada, ko'rmaysizmi? Ana negativchilar yana keliningizga yozganda, milisaga borib topib kelay shuni. Uyi kuysin shu negativchilarni. Top bolam, top. Qo'ying shuni, dard. Indamay. E, ana o'g'ling keldi. Topildimi? Topdim. Kim ekan? Mana qo'shnini o'g'li. Ha, uzr, katta edik. Sattorni o'g'limi? Ko'rolmaydi-da bular, ko'rolmaydi. So'tga beringizlar. Bu hali hammasi emas, dada. Negativlar juda ko'p. Milisa aka, bitta bitta o'qib bering. Demak, birinchi profil sohibi Sohiba Chaqmoq. Topaycham. Ammangizni nomida ochilgan ekan. Amma, sizni rosa hurmat qilardim-ku, amma. Nima deb yozibdi bu? O'qi qani. To'ylarda jakillab qo'shiq aytgandan ko'ra, uyingda lo'pillab qaynonangni xizmatini qilsang bo'lmaydimi, deb yozibdilar. Ha? Ish qilsin-da. Sanga nima? To'y qil, uyingga bor. Ichimizni olajila saqlaganaqamizda. Demak, keyingisi Janichka 108. Bular onangiz ekan. Voy. Ha? Ey, sharmanda. 108 ham qo'yasan profilingni. Nima deb yozibdi bu? Ey, mayli, o'qimay qo'yavering. O'qi. Munisani zapol videosini ko'rmoqchi bo'lsanglar, profilimga o'tinglar, deb yozibdilar. Onajon, qanaqa video? Nima videosi bo'lsanda? Yo'q, ey, mana подписка ma, propiska ma, ana shu ko'paysin degandim-da. Sanga nima? Sharmanda qilding milisani oldida. Yana bitta bor ekan. Qaha Svitochik. Ukangiz ekan. Nima deb yozibdi, o'qi. Kalta kulta kiyib yurasan, eringga ham qoyil qolmadim. Чмо ekansiz, чмо. Manga qara. Akang чмо bo'lsa, san nima цветочек qo'ygansan profilingni? Atirgulmisan? Mazam qochyapti, adasi. O'zingni bos. Sharmanda bo'ldik. Nimaga faqat o'zimiznikini yomonlashni bilamiz? Uni поддержка qilishni o'rniga faqat negativ yozamiz. Nimaga? Uzr, kechirasizlar, oxirgisi bittasi qolibdi. Kim u? Sevinchga 69. Dadangiz ekan. Dada? Shuni ham topdinglar. Qanday topdinglar uni? Yo, o'qingda nima debdi? Ya, o'qimang, kelin. O'qiydi. Hamma joying sun'iy. Tabiiy joying qoldimi qizaloq, deb yozibdilar. Dada, sizdan kutmagandim lekin, bor-ku. He, uyalmadingizmi shunday deyishga? Negativ yozsang, sanga hamma e'tibor berar ekan. Yozmasang, hech kim e'tibor bermas ekan. Mana подписка Sizga nima endi shu? Подписка uchun qildim, kelin. А так yaxshi. Hamma yoqda tolamishmish.